qanday qiliqlaringiz bilan Shohruz akani sevdirgansiz deyishibdi. Qaysi qiliqlarim sizni sevdirgan? Ha? Qaysi qiliqlarim sizni sevdirgan? Voy, hammasi. Voy, eng anaqasini ayting. Ana ko'rdinglar. Erkaligim o'zgarib qoldinglar, o'qidinglar deganda biz erim bilan qashti 7 yil o'tdi tanishligimizga. Bir cho'rga o'tirgan bo'lsalar. Aytmoqchi bo'lganim. O'tirganlar devorma cho'rgida. Ha, nima qilyapsiz? Yettikka turgan, turma. Xullas shunaqa gap. Erimga yoqsam bo'ldi. Erkaligim boshqa. Uydagilar ham biladi, men juda ham erkatoyman. Просто sizlar faqat videolarimni ko'rib xulosa chiqarasizlar xolos. Aslida juda ham erkatoy, shirin toyman.